Soat izi qarab turib chiqqandan keyin bir 45 minut bo'lmasdan oldin mollarni sotgis kelyapti. Bo'ldi, butun gapiring, bitta mashinani ham chiroyli qilib. Men tortishmay bo'ldi, gap yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli aziz bozor shamolini kuzatuvchi obunachilar, sizlar bilan bozor shamoli. 2024 yil 15 avgust hafta kuniga payshanba. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvani Qo'shkechi mahallasidan 3 bosh sigirimiz bor. Pullar yengil, hamma bob, hamyon bob, xo'jali bob. Chiroyli sigir oqtarganlarga, yoshidan bolasi ham xonajin, o'zi ham mashli xonajinidan oqtarganlarga 3 bosh sigirimizni ko'rsatib o'tamiz. Sizlarga e'tiborlanga havola qilamiz. Videolarimizda, gaplarimizda kamchilik nuqsonlar bo'lsa, men bor uzr so'raganda video roligimizni boshlaymiz. Chiroyli qilib sizlarga yurish-turish, sog'lom salomatchiligini ko'rsatib o'tamiz. Videolarimiz yoqsa, mehnatimiz mollarda narxi yoqsa, bitta like bosib, kommentariyada chiroyli fikr, mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Hurmatli obunachilar, Izzatulloh chiroyli qilib ma'lumotini beradi. Xormen endi. Keling, obunachilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tuzimsizlar? Sanjar aka, bugunga mana chiroylilarni tayyorlab qo'ydik. Arzonlarim ish qilib, yana har doimgidek. Chiqaramiz, narxlarga bunday yaxshilab e'tibor berib qo'yishadi. Farqi bor, hali boshqa narxlarga qaraganda. Kim qo'ysa solishtirib olaverar. Ha, shunaqa. Yeyish, ichib, usib, tepish. Hamma yo'q o'zormonlarda, hali aybi yo'q. Hamma yo'q javob beriladi. Qaytarib olinaveradi keyin. Gap yo'q. Zotlar tishini shetda ko'rib o'tib ketinglar, keyin ko'chaga olib chiqib, barcha ma'lumotini berib o'tamiz. Videodan uzoqlashmang, hurmatli obunachilar. Bir boshdan tishini ochib ko'rsatib o'tamiz. Mana. Shved chiqovozlari. Bolasi nima bu shved? Uchosi ham onajin akani? Ha, onajinlar. Shved chiqovozlariga sut yo'nalishda ekan. Gap yo'q. Bu ish boshmasmi? Yo'q, yo'q. Qodalar bo'lib qopdi aka, bu mol. Gap yo'q. Hurmatli aka-uka birodarlar, mollarimizni, tishlarini ko'rsatdik. Kim o'zi aqli xush joyida sigir boqadiganlar, o'zi yoshini hisoblab, nima deydi? O'rgatish kerak yo'q. Aqllaring yetgan joyigacha hisob kitobini qilib, ekranlaringda ko'rib turgan nomerlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Video roligimizni boshladingiz. Hurmatli obunachilar, enasi ham xonachi, o'zi ham xonachi. Yoshidan so'raganlarga. Bolasi ham? Bitta ham go'zalidan Sanjar aka. Yoshidan. Bola ham chiroyli ekan. Bola ham toza kuyi. Chiroyli sigir ekan. Ikkinchi bolasi ekan oldi. Bog'olasi bu qotalar bo'lib qoldi aka. Qo'ysa ham o'zi qochadi. Osa qizib turibdi hozir. Tushunarli. Zatilon nechta sut beryan? Sutini aka 10taga beraman. 10ta sutga. 10tadan oshiq. 10 litrga beraman aka. Tishda nechta, 4tami? Ha, 4 dona. 6larini yorgan. 6larini endi yorgan. Omo chiroyli sigir ekan. Turishini qaymoqqa beraman. Yoshmonlar ham yangilik, kelinlar ham o'tirib sog'oradi. Gap yo'q. 10ta sut bola xonajin. Puli nechta puli zatilon? Puliga aka 17 million so'm kami bor ozgina. Oho. 16 deylik. Qolgan bo'lib qolasiz, aralanganda. Nimaga? Yaxshigina tushib beryapti-da, telefon qilasizlar. Yo'q, molingiz yaxshi, o'ziga yarasha chiroyli sigir ekan. Yapti ochib, bir xo'jalik bo'p. Ixcham, sifatli sigir ekan. Bola ham yana ham chiroyli ekan. Bu ozmonlar bo'ladi, yetuk. Yeni solayotgan. Haqiqatdan osti bor ekan, yosh edi. Osti bor ekan. Nima deysiz Zatilla, 16 desin. 16 desin arzon bo'lasan. Bo'pti, o'zingiz gapirib tushib bering bitta chiroyli. 16 yarim million kami bor. Kami bor, ha? Qilib berasizda chiroyli qilib, ha? Kami bor ekan, hammasi kam. Hammasi kam. Telefon qilganini qaytarmaysizmi? Yo'q, yo'q, qaytarilmaydi. 1-200 ming tortishi, maydalik gaplik qilmaysizmi? Dangal bo'lasizmi? Sizga qaralmaydi aka. Hurmatli obunachilar, 16 million 500 ming kami bor, 10ta sut bola xonacha. Chiroyli sigir ekan. Hozir talab bo'lgan deb aytib o'tdi-ya. Yaxshi ekan, nima? Men hali zinnik etib yet bosda, chatishib qolgan bas, tomashib, tila, vabshe, to'ro to'r joyda uzun uzun mazza qilib sog'idi. Hadi ham chiqavermayapti-da, bozorga ham bormasdi. Chiroyli, ha. Chiroyli mana. Sen oson bo'lmayapti. To'g'ri. Yaxshi insonlarga nasib qilsin. Videodan uzoqlashmay sog'ib ko'rsatib beramiz. 16 million 500 ming kami bor, sodasini qilaverasizlar. Yaxshi mol ekan. Bolasi ham muhim bo'lib qoldi. Bittadan keyin olish sotishi ham bor. Ha, to'g'ri oma, to'g'ri gapiradi. Bozorga narsa, hamma yo'qa kelgan tekiz mol. To'g'ri. Yaxshi, barakasini. Bolasi ham chiroyli, yaxshi sigir qilishib oladi. Xudo xolasa, gap yo'q. Shved parodi ishqovozlariga. Oq yelim, oq tutam. Shved polvoni Azatulloh. Shved vashi polvon aka, yevichsiz o'rdan oldi. Fotga olib borib qaytaring. Yetib olib
chiroyli ekan, molasi ham, qizi ham chiroyli ekan. Oqiyalan oq tutam, hurmatli onasizlar. Bolani ham qarang, bir haftalik bolani hali beribsan, zarar. Onasizmi bolasi? Bolasi onasizam. Qanchamchon ovozdan yaxshiligim, polvonligini qarang bolani. Nechta sut beryapti? 10 tani tepasida sut beryapti aka. Buni ham 10 litrga beraman. 10 litr sut bolasi onasiz. Bolalari yaxshi. Buni ham ikkisini qaymoqqa. 10 ta sut, ikkisini qaymoq. Yapıyor, yaxshi, eti baland mol aka. Boshilari yaxshi. Chop turing-da bir sog' ber. Tutamlari ham. Yerga ko'p sog'may faqat. Ha, qo'limga sog' ber. Ha. Ko'p sog'may? Bo'ldi, bo'ladi, bo'ldi. Yebas yerini. Naporlari ham zo'rdan oldi. Sog'lishlari. 10 ta sut boloxonasi. Toting chaka. Ertalab tayyorcha, qarang. Zo'rlansa chopiga sig'maydi. Chiroyli mol ekan. Hali ancha bolasini olishadi janavor. Yapıyor, to'xtating aka. Pulini nechta bilasizlar? Puli ham aka, qo'tib olaylik. Sotadi oqila. Buni 17 million aytaman aka. Nimaga? Targinga qaraganda hali etvosh yaxshida polvonroq aka. Uningiz boshqa dunyo bu boshqa dunyo. Bo'pti, bir xil qilib aytib beraman, 16 yarim million aka. Yo'q. Kami bor. Buni 500 ni chopasiz buni. Siz aytgan bo'lmasin, 16 kami bor. O'zim qo'ladi sanjar aka. Sizdan oyi odam mazza qilish kerak emas, atirlar. Qani uni molbas. Ya molingiz yomon degani yo'q molingiz nima? Molingizni bir aybladimmi? Molingiz yomon ekan. Ya meniki ham emas, 16 million 300 ming kami bor. Mayda, siz mayda kim yo'dingizga yarashin, ish qiling, atirlar. 16 million kami bor. Dangaliga sotasizmi oldi? Bo'ldi aka. Sut ishlayman deganiga sotasizmi? Sizni qaytarmadim. Hurmatli obunachilar, 16 million kami bor. Bolasi xonasi shved parodi ishqovozlariga. Sut boqaman, bolasi sigir qilib olaman. Yaxshi sigir bo'lsin deganlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Videodan uzoqlashmay chiroyli qilib, sog'ib qoqlab ko'rsatib beramiz. Yapıyor. Yaxshi mollar ekan. Sifati ham o'ziga yarasha chiroyli ekan. Yapıyor. Bu yerda qaymog'i ko'p bo'ladi. Shunaqa qaymog'i ko'p bo'ladi. O'zi boladan bilsangiz bo'ladi-da, qarang. Yapıyor. Videodan uzoqlashmay sog'ib beramiz. Hurmatli obunachilar, 3-chi sigirimiz. Bolasi ajoyibidan so'raganlarga. Sifati zo'r ekan-a. Nima deding? Go'lishding. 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 Qatdan topdingiz parvonani? Ha, topdim. Yesh qo'yaraga topib keldim. Yangiladingizmi? Ha, naslni yangiladingizmi? Hali shuni qar chiqara olamiz. Go'lishding ham hozir bor-ku, qiziqqanlar. Cho'rni piyostar deboraverman. Mol qirg'izdan o'tgan ekan. Ha. Mana sirg'alarga e'tibor bering. Men taqib qo'yganim yo'q bu sirg'alarni. Ikki tomonlama mana. Kim taqqan buni? Asalda taqishgan. Ha. Kim taqqanligini dami bilaman, asalda taqishgan. Nechta sut beryapti? Buni ham aka 10 taga beraman. Sut yog'i yaxshi, lekin dimlangan yo'q aka bu ham. Hech payt sog'ilgan, bolasi yemgan. Chop turing. Ha, bo'shayot. Ha. Sut yog'i yaxshi buni ham aka. Ikkisini qaymoqqa bu ham. Nechta sog'yapsiz? Faqirga tushayotganda shu 10 ta 11 ta. 10 ta 11 ta. Bolasi xonachi 10 litr sutga deb tursak bo'laveradimi? Bo'laveradi aka. 10 ta sutga bolasi xonachincha. Yo'lishdi. Chiroyli ekan, yenasan, sifati yaxshi ekan. Yemoq ichmog'i yaxshi? Ha, yeb ichishi sog'lig'i hamma yo'q yaxshi aka. Pulini nechta bilasizlar? Aytalib olaman. To'xtab turing aka, bitta narsasini aytib qo'yay. Ha. Mana Qirg'izdan o'tgan ekan, bo'g'ozligida aka, kelib mashta tutqan ekanda. Oyog'ini o'zingiz silib olgan ekan. A, ishlasa qani? Ha, asosini aytib qo'yay, borgandan keyin oyog'i silingan ekan, suvda. Bu hali pirsepalarga, mashinalarga chiqib ekanda. Asi tushayotganda boshqa bo'lganda. Mana shu yerga yetalinchi, asha oyog'ini o'zini syomka qilib beraychi, oqsarm ekan. Ya, yaxshi. Yapıyor. Bolasi xonasincha, hurmatli obunachilar, 10 ta sutga beraman deb aytib o'tyapti. Pulini nechta pul uzatdim? Aka, talashmaydigan qilib aytaman. Men so'ramaychi. Mashin sizni talashmiz. Qani? Hozirgi narx ham vaqtincha tushib ketdi, darim bo'lib. Qasini? To'qoldi narxi. O'ta past bo'lib ketdi. To'qol battan yo'qal. Ha. Narx o'ta ham pasayib ketdi lekin. Talashmaydigan qilib ayting aka. Ayting. 16,5 million kami bor aka. E, izzatilloh, gap yo'q molingiz. Misol 16,5 deyapsiz, menga e'tirozim yo'q, xolang 17 deng, izzatilloh. O'zingiz butun bolasiz-da, jon aka. Butun gapirib qo'ying, nima qizig'i bor sizga? Mollarni narxini aytayapman mollarga. Mollar hali jinni ketdi mollar, biz toza shved. Tilo qarang. Soatingizga qarab turib chiqqandan keyin bir 45 minut bo'lmasdan oldin mollarni sotkiz kelyaptimi? Ha.
Bo'ldi, butun gapiring bitta mashinani ham chiroyli qilib. Men tortishmay bo'ldi gap yo'q. Ha, o'zi bilan aytib beray, telefon qo'ya odamga. Siz 16 ding tezda sotib qo'yasiz mashinani oldi ham. Butun bo'ladi, zo'r bo'ladi. O'ylanmanglar, ha? Zo'r bo'ladi. Uchastkani bitta joyga olaman degan bo'lsa, yana ham arzon qilib berasiz. Sizga mol yangilik bas. Gapingiz qaytmasin. Mani gapim yerda qolgancha tuyalar bo'yni uzilib ketsin demaysan, zotirlar. Shayton. Shayton bo'yni uzilish qiyinda. Gap yo'q, hurmatli obunachilar. Narxlar acha, qalay bo'ldi o'zingiz ham nima qiling acha? Bo'laveradi, zo'r. Chiqvozlarning aloqaga chiqaverasizlar. Sog'ib ko'rsatib beramiz. Hozir birinchi molni uchasi ham 16 dan o'pdim hozir. Yo'q, bittasi 16 yarim bo'ldi. Birinchi hali xonachini, ha? Xonachi 16 yarim bo'ldi. Shvetis 16, bu ham 16. Jup olaman deganga shved bilan parlab olaman deganga arzon qilib berasizmi? Juplab olaman deganga aka 50 millionga dastavcha qilib beraman. Bo'ldi. Nechi pullan bo'ladi? 50 millioningiz. 50 million nechi? 25 dan bo'ladi. Yo'q, 3 tani aytyapti. 3 tanimi? Ha, men 2 tani deyapsizmi dedim. O'zi ham o'ylanib qoldi. Aka telefon qilish o'rsin. Gapni olib kiravering, yaxshi mollarga. Zo'r, zo'r gap yo'q. Chiqvozlar aloqaga chiqasiz. Hurmatli obunachilar, sigirlarimiz joy-joyiga yopib kirdik. Bir vaqtda o'zida ikkita sigirimizni sog'ib, aka-uka ko'rsatib beraman. Shved ham yiyib ketdi. Shuva zo'r azatlar. Vaqti aka. Allohni sigirimni degan. Ko'rinchilarni qo'ying-chi. Qo'yinglar. Yuringcha. Yapıyorum. Kim sigirimi istiyorum? Yumuşak agene var Alişer Ege. Yumuşak agene değil mi? Çımdı çımdı koy sizden çıkıyorum. Kuruçlar, sen böyle. İyip git. İyip git. Hırmatlı abunası ortada üzüp durağımız. Yani soğuk görsatağımız canı var. Yakışım oldu da teyze de. İyip gitti, yapıyorum. Duyandım Alişer Ege. Birinchi sigirimiz yoshidan shved qog'oz yelinagina jonivor vabshe aka o'sha kim olsa maza qiladi va kelinch Hop keling sizlar. Ha, mobillarda sut boribdi. Sizlar soq qilsangiz keyin soq olaverasiz. Yo'g'ligini qarang, keling inshaalloh. Yaxshi yillar ekan. 3-chi sigirni ham yitib ko'rsatib o'tamiz. Bolasini 10 metr olsin. 3-chi sigirimizni ham soq ko'rsatamiz. Qolgan sut soqib qo'yibdi. Uni ham yitib olganda ulab ko'rsatamiz. Sigirimizni yetib oldik. Bitta nimasi bor, aytib o'tib ketdik. Ne keladi? O'tiradi. Xotirjam ekanda jonivorlar. Qirg'izlar ko'pi shoyga o'rgatib qo'yar ekanda mollarni. Qirg'izdan o'tgan. Ashu narsa o'rganib qo'ygan, yuvosh u. Baylab sog'ishni o'rganib qo'ygan mol, tepmaydi lekin. Isitmasmi? Baylanishi ham xoli ekan. Xoli, kesish tip formada. Bemalol o'tirib. O'zi u eskilar juda ko'plari yuvosh molga ham baylab sog'ishadi, zotirlar. Yaxshi ekan napollari. Mana to'rinchilari. Yaxshi. Ko'rinyapti. Hurmatli obunachilar, o'rtada uzib turamiz, yana bir bora ulab ko'rsatamiz. Sog' bo'lganda. Tugadi, xudo xolasa. Bo'ldi, turib bolasiga qoldi. Ko'pshani turib jonivor. Hurmatli aziz obunachilar, sizlarni e'tiborlangan 3 bosh sigirimizni ko'rsatib o'tdik. Mana. Tuyandimi? Chiqvozlarni ekranlarda ko'rib turgan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Videolarimizda, gaplarimizda kamchiliklar bo'lsa, ming bora uzr so'rab qo'yamiz. Kanalimizga mehmonlar, o'ng qo'lingizda obuna bo'lish tushunchasi bor. Obuna bo'lishni bosib qo'ysangiz,
siz ham bizning videolarimizni birinchilardan ko'rib turasiz. Zotullo yangiroq beringlar do'stlar. O'zi yaxshi. Bugunga yana ham yangil beravering. Ha, ozmoz o'tib beraman aka, men 1 million 500 mingdan katta pul o'tib beraman. Kilo o'zi yangil chiqdi-da, qarang. Shvetlarda. Yaxshi gap. Turishini qarang. Puli yarasha hammasi ham. Yarasha. Ishqozdan aloqa chiqurasizlar. Dehqon olib ham duo qilsin-da, ishingizda o'nadi, xudo xolasa. Hammalaringga rahmat deb qolamiz, o'zingizlarga ehtiyot qilinglar, keyingi video roliklarda ko'rishguncha.